Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun 26 iyul haftaning seshanba kuni biz sizlarga Farg'ona viloyati Bog'dod tuman Dormoncha mol bozoridan bolalarni mana narx-navolarni yordam beramiz qo'ldan kelgancha. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib fikr daringizni kommentariyada qoldirasizlar. Bugun dollar kursimiz 10960 ga 11020 so'mlayapti, rubl 150 ga 200 bo'lyapti. Mana angusimizdan boshlaymiz. 26 million narx so'rab turgan mana angusimiz hali bozor savdosi bo'lmayapti. 650 yuqori ekan mana. Mana olaparodamiz 580 kilo qorozda chiqqan holati. Narxnavosi qancha bo'ladi? 20 million bo'ladi. 20 million mana savdosi bo'lyapti. Qancha so'radingiz? 22 million deyapman. 22 million kami bor. Bo'ylari taxminan 1.40 atrofida. Bergi buqamiz qancha? 25 deyapsiz kami. 25 million kami bor. Taroziga tortdingizmi? Qancha? Nechta kerak? Mana shu buqamizni mana tirik vesiga qo'yib olishga 38 mingdan akamiz so'rab turibdi. 40 ming kami bor deb. Buqamizning egasi narx aytyapti mana. 600 kilo atrofidagi bo'lgan buqamiz. Mana shu buqamiz mana shvedimiz 26 million narx so'ralayotgan joylaridan hali jazman savdosi bo'lgani yo'q. Taxminiy vezlari 650 yuqori bo'lgan buqamiz mana. Grenford buqalarda ko'ring. 20 qancha so'radingiz? 25 million so'rab turgan joylardan hali savdosi 20 million. Mana shu beshalasiga savdosi bo'layapti ekan. Taxminiy vezlari 550 650 o'rtasidagi buqalar mana. Uch ko'prikdan kelgan ekan akamiz, telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. 694 91 lik kodi bilan 694 4720 mana ishqibozlar telefon qilaverasizlar. Aka taroziga ham beraverasizmi? Taroziga sotilmaydi ekan, shtrik vesiga sotiladi ekan. Ekanlar mana olaparodamizga 14 milliondan akamiz narx so'rab turibdi. Xaridorlar mana shu bittasini 13 million savdo qilishdi. Taxminiy bo'ylari 1.15 atrofidagi bo'lgan buqam. Mana savdosi ham chiqyapti. 25 million. 25 million mana savdosi bo'lyapti. 25 million. Hurmatli obunachilar, mana shu Grenford buqamizda 50 million narx so'rab turibdi. 39 million 500 dona savdosi bo'lyapti. Taxminiy vezlari 650. Ko'p o'ta beraman senga bundan keyin. Yuqori bo'lsa kerak. To'g'rimaylik ishlab turaylik. Qo'shib so'raman. Qo'shib so'ra emas, o'tsa savdolar bo'lyapti. Bu olani kimdanligini bilmadik. Hozir egasini topib, buni ham yetkazib o'tib ketamiz. Mana shu ikkala buqamiz mana 42 millionga barakasi bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mana biri, mana ikkinchisi. Navbatdagi mana buqalarimizni ko'rsatishda davom etamiz. 26 million mana shu ikkala buqamizga narx so'rab turibdi. 24 million 500 dona xaridorlar jazman savdosi bo'ldi. Portingizmi yo'qmi? Bo'ylari biri 25 yuqori, veslari taxminan 400 yuqori bo'lgan buqalarimiz mana. 10 million 700 ga mana sotilgan buqalarimiz. Mana shu ikkala shvedlarimiz 30 million narx so'rab turgan joylardan savdosi bo'lyapti. 27 million 500. 27 million 500 ga mana savdosi bo'lyapti ikkala shvedimiz.
Tahmini boyları 120. Trigvestlari 450 yukarı bugün. Haridorlar mana shu buqamizni mana savdosini qildi. 480 kilo atrofidagi buqa ekan. 12 million 900 ga. Mana 13 millionga mana savdosi chiqyapti. 13 millionga savdosi chiqyapti. Savdosi bo'layotgan joylarda mana shu uchala buqamizda 31 million savdosi bo'layapti. Mana shu akamiz savdo qilyapti mana. Molimiz egasi 35 million naqd so'rab turgan joylardan. Taxminiy bo'ylari 120 400 kg past bo'lgan buqalarimiz. Trigvestiga 22 ga bermadim, 22 mana men sotilgan variantlardan mana shu talg'irimiz bilan mana ola. Buqamiz sotilibdi. Bunisi 15.5 mana bu 14.5 30 millionga mana barakasi bo'ldi. Bo'ldi mana. Navbatdagi mana buqalarimizni ko'rsatishda davom etamiz. Mana shu qora buqalarimiz 13 million 500 dan mana berilmay turgan joylardan ko'rsatdi. 350 yuqori bo'lgan trigvestdagi buqalar. Bo'ylari taxminan 120 atrofidagi buqalarimiz. Hurmatli obunachilar 12 million 500 dan xaridorlar so'rayapti. 13 million 500 dan narx so'rab turgan joylari ekan. Mana to'g'rilab ketamiz. Mana buqamiz 13 millionga barakasi bo'ldi. 400-450 o'rtasidagi buqamiz. Bo'ylari 125 gazli buqamiz ekan. Greenford buqamiz mana 14 million narx so'rab turibdi. Bo'ylari 110 yuqori bo'lgan buqamiz. Bo'yi sal pastroq ekan. Xaridorlar hali yozma savdosi bo'lgani yo'q, bergani yo'q. Buqalarimiz tanishtirish davom etamiz. Mana shu yetimiz 18.5 million. Qora buqamiz 19 million savdosi bo'lib turibdi. Taxminiy veslari qancha bor? 300 kilo go'shtga pichib turibdi akalarimiz. Ko'ring. Bo'ylari 130 yuqori bo'lgan buqalarimiz. Mana gibrid buqamiz, simentalga angus smeshinni tachishgan buqamiz. Bunisi mana simental. 22 million mana akamiz narx so'rab turibdi. Jazma savdo 10 milliondan bo'lyapti. Tepasiga yursa sotiladigan holati mana. Telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Telefon 91lik kodi bilan 696 30-20 omadingizni bersin. Nima qilarsan? Mana shu ukamizni xonadonida 15 ta mana shunday buqalardan bor ekan. Bemalol ko'rishib, telefonlashib olaverasiz mana. Adresimizni aytadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati 3 ko'prikdan ekan. 9 million 200 mana savdosi bo'layotgan buqamiz. Akalarimiz 10 million 500 narx so'rab turibdi. Qizil ko'zimizda jaydari buqalarimiz. Mana buqamiz 465 kilo chiqqan. Buqamiz 17 million narx so'rab turilibdi. Jazma xaridorlar 15 million pul beryapti. Tepasidan, orqa taraflardan ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar mana shu kunajin ekan hali ochmagan Golishten simental tachishgan 12 million bozor savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 45 yuqori bo'lgan kunajinimiz kurashchilari ikkita ekan.
navbatda ixtisos sigaramizni ko'rsatib o'tamiz. 10 million kami bor deyapti. 9 million 800 so'm savdosi o'tdi. Bo'ylari taxminan 35 yuqori bo'lgan sigaramiz. Ha, uchala qisirimizni savdosi bo'lyapti. 21 million 500 24 million narx so'rab turgan joylarda. Bozorimizda mollar ko'pligi uchun to'liq olishga imkoniyat bo'lmayapti. Qo'ldan kelgancha shurib ketyapmiz mana hurmatli obunachilar. Savdosi bo'layotgan sementalimiz 13 millionga mana savdosi bo'layapti. Akalarimiz 16 million narx so'rab turibdi. Bo'ylari taxminiy bo'ylari 1.40 atroflarida. Tirik besi ham bo'lsa kerak 550 yuqori. Savdosi bo'layotgan mana qisirlarimizda. Asa yetilgan holatida mana. 18 million savdosi bo'layotgan. 18 million 20 million akalarimiz narxida turibdi. Mana ko'ring. 13 million 500 mana Golishtenga narx so'rab turgan joylardan 9 million 500 savdosi bo'lyapti. Taxminiy bo'ylari 1.40 atroflaridagi qisir sigirimiz. Kurakchilari 8 ta ekan. 5 million 900 ga savdosi bo'ldi. Mana shu qisir sigirimiz. Semiz ekan. Savdosi bo'layotgan mana sigirlarimizdan oyoqda ham ezdi lekin 6 million bo'layapti ekan. Tepa taraflardan olib qo'yamiz. Yaxshigina mana boqilgan unajillarimizdan 8 million 300 mana savdosi bo'layapti. 7 million 700 ga belgisini. Tumagana hali bular. Buni suvgan ekan. Buni suvgan ekan. Mana bunisi unajini. Bozoringiz bo'lsin aka. 7 million 900 mana shu unajimiz savdosi bo'l. Aka sizniki necha puldan bo'ldi? 83 dan xaridorlar pul berdi. 8 million 300. Xaridorlar pul berib turgan joylardan. Ha, unajilarimiz 7 million 800 dan savdosi bo'layapti. Akalarimiz 9 million narx so'rab turgan joylardan. Savdosi bo'lgan. Unajilarimizdan 21 millionga mana shu uchala unajimiz 1 2 3 savdosi bo'ldi. Buni zo'r ekan. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videolarimizga yakun yasaymiz. Ikkinchi qismini xudo xolasa mana shu boqma buqalardan ko'chat ovozchalardan chiqaramiz. Videolarimizdan uzoqlashmang. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz, o'zingizni ehtiyot qiling, sog'-salomat bo'ling. Bizni O'zbekistonning qaysi viloyatlaridan tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoling. Biz sizlardan xursandmiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, layklar ko'p bo'lyapti. Mol chorva ishqibozlariga podlesa qilib, yurtimizni faollashtirish uchun yordam berasizlar. Hammalaring sog'-salomatlikda, ko'rishguncha, omon bo'linglar.